Kosonsoy tuman ichki ishlar bo'limiga tumandagi 20-sonli maktab o'qituvchisi 1979-yilda tug'ilgan ayol ariza bilan murojaat qilgan. Ma'lum bo'lishicha, Kosonsoy tumanida yashovchi Ravshan bloger Kosoniy 20-maktabning 7-B sinf o'quvchisi 2008-yilda tug'ilgan qizini maktabga ro'mol o'rab borganligi uchun maktab rahbariyati hamda o'qituvchilari tomonidan majburan tahqirlanganligi to'g'risida YouTube'ga video joylashtirgan. O'qituvchi blogerdan iltimos qilib, videoni ijtimoiy tarmoqdan o'chirib tashlashni so'raydi. Shu vaqtda bloger va uning yonida bo'lgan notanish ayol videoni o'chirib tashlash uchun 1000 AQSh dollarini talab qiladi. Organ xodimlarining mazkur holat bo'yicha o'tkazgan surishtiruvi natijasida bloger va uning sherigi savdo do'konida arizachidan 1000 AQSh dollarini olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlanadi. Aniqlanishicha, bloger muqaddam 3 marotaba, unga sherik bo'lgan ayol esa 2 marotaba sudlangan. Hozirda ushbu holat bo'yicha Jinoyat kodeksining 165-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan.